Videoni qo'yib tashlayman, bo'ldi. Hammaga salom, do'stlar. Bugun апатичник videocha bo'ladi. Bo'ldi. Короче, boshladik. Bugun kamerani pultamiz endi. Давай, o'ynaymiz. Добро пожаловать на матч. Похоже, Hop. вот и свисток. Начало. Agar bitta gol ursam, gol bilan video win bo'ladi. Хорошо Я сохранил есть. владение. Yo'q, ye. Братца. Красивый длинный пас. Это мастерство. Hop, давай. Ozgina qoldi. Endi bir kun safar gol bo'ladi. Sizlar obuna bo'lsanglar bo'ldi. Лишены владения. Agar 100 mingta layk yig'ilsa, За оборону. Men bu videoning keyingi qismini chiqaraman. Шанс. Va bu birinchi qismi edi. С такого расстояния. Kulgili videolar ko'raman deyman. Shuna. Mana shuna desa ham bo'ladi. Kulgili videolar ko'raman. Og'zimga suv to'ldirib, но to'ka olishim ham mumkin. Agar to'ka olsam, hamma joyi rasvo bo'ladi. Minecraft ham chiqaraman, Minecraft o'zi bilmadim, yo'qmi bormi. Lekin shortslar bor. Позитивный намек. Shortslarda bor. Agar mana shu urmasam, mana shu hamma o'yinni o'chirib yuboraman. Давайте. Давайте. Oh! Это все еще может сработать для них. Uchinchisiga. Uchinchi soniq tugadi. Найти целевого игрока. Oppa. Хороший блок. Hali tegani yo'q, endi tegadi gol. Agar gol urolmasam, hamma o'yinni o'chirib tashlayman. Играет. Yoninglarda videoni yoqib. Возможно, удастся Agar mana shu videoni ikkinchi qismini chiqar, man o'chirganimni Это фол судьи, qanaqasiga оказавшегося на Хоп. месте преступления. Manaqa tepamiz. Shu gol bo'lsin. Yaxshi. Yes. Gol urdim. Hammaga xayr.